Alkallarning kimyoviy xossalari. Alkallar bular to'yingan uglevodorodlar bo'lganligi uchun, ya'ni tarkibida pi bog' bo'lmaganligi uchun ular birikish reaksiyalariga kirishmaydilar. Ularga o'ziga xos bo'lgan reaksiyalar o'rin olish, yonish, kreking, xlorlanish reaksiyalari bor. Bular faqat alkallarda uchraydi. Endi yonish hammasida bor, lekin kreking, xlorlanish reaksiyalari ko'pincha alkallarga xos bo'ladi. O'shalardan birinchi reaksiyani ko'rib o'tamiz. Birinchi reaksiyamiz yonish reaksiyasi. Yonish reaksiyasi. Yonish deganda bu kislorod qo'shish. Buni sizlar oldingi mavzulardan yaxshi bilasizlar. Har bitta sinfni o'zini yonish reaksiyasi bo'ladi va umumiy formulasi bo'ladi. Bu narsalarni yaxshilab yodlash kerak, chunki misol masalalarda doim sizlar tezroq ishlashingiz kerak bo'ladi. Shu formulalar sizlarga tez ishlashga yordam beradi. Alkalan formulasi CnH2n plus 2 bo'lsa, yondirganimizda kislorodni oldidagi koeffitsiyentimiz 1,5n plus 0,5 bo'ladi. Xotirlatib o'rniga qo'yib ko'ramiz. Xos NTCO2 plus n plus 1 suv. Xo'p. Endi bitta misol bilan bo'lsin. Aytaylik C3 H8 propan novaman. Propanni yondirish uchun reaksiyani davomini yozmasdan turib, sizlar kislorodni oldidagi koeffitsiyentni topib ketish mumkin-a? Demak, bu yerda n-ni 1,5 ga ko'paytiring deb aytilyapti mana mana bu yerda. N-ni 1,5 ga ko'paytirsak, ya'ni 3 ni 1,5 ga ko'paytirsak, 4,5 chiqadi. 4,5 ga 0,5 ni qo'shsak, 5 chiqadi. Demak, kislorodni oldidagi koeffitsiyent 5 bo'ldi. Endi bu yerda n-ni deyapti, ya'ni 3 ta deyapti. Karbonat angidrid. Suvni oldidagi koeffitsiyent 3 ga 1 ni qo'shsak, 4 ta bo'ladi. 4 ta suv. Nisbatan oson bo'ladi o'shanda. Mana mana formulani demak yaxshilab qarab, eslab, yodlab qo'yish kerak bo'ladi. Bu birinchi reaksiyamiz bo'ldi, yonish reaksiyasi. Xo'p, ikkinchi reaksiyamiz. Xo'p, alkallarda kreking. Kreking ikki xil bo'ladi. Sizlar ikkita strelka tushiringlar. Birinchisi termik. İkincisi katalitik. Kreking o'zi nima? Kreking bu yuqori temperaturda to'yingan uglevodorodlarni uglerod bilan uglerod bog'langan bog'larni uzib, uning o'rniga radikallarni hosil qilinadi va kichkinaroq alkallarni hosil qilinadi, radikallarni o'zaro bir kishidan. Shunaqa qilib tushunsak bo'ladi, termik krekingda bizda İki xil mahsulot hosil bo'ladi. Termik krekingda ikki xil mahsulot hosil bo'ladi. İki xil mahsulot. Birinchisi alkan, ikkinchisi alken bo'ladi. Alkanni biz umumiy formulasini bilamiz. CnH2n plus 2 bo'lsa, alkenniki CnH2n bo'ladi. Xo'p. Termik krekingni mana bu yerdan yozib ko'raman. Xo'p, umumiy formula qilib yozadigan bo'lsak, kelinglar. CnH2n plus 2 parchalanyapti. Parchalandi, ya'ni kattaroq molekulali alkan parchalandi, o'rniga kichkinaroq molekulali alkan hosil bo'ldi. CmH2m plus 2 plus alken hosil bo'ldi. CrH2R misolida. O'shanda M va R teng bo'lishi kerak N ga. Hozir endi misolni ko'ramiz. Aytaylik, qaysi alkanni olamiz? Kelinglar geksanni olamiz. C6H14. Parchalandi. O'zidan kichkina alkanga aylanishi kerak. Eng kichkina alkandan boshlaylik, kelinglar metan bo'lsin. Shuni qoida qilib olinglar, o'zingizlarga birinchi eng kichkina vakildan boshlaymiz. CH4. Endi bizda C6 edi, undan bitta uglerodni ayirib tashlasak, alken uchun nechta vodorod qoladi? Nechta uglerod qoladi? 5 ta qoladi. Bu C5H
10 bo'larkan. Bu birinchi mahsulot. İkinci mahsulot C6 H14 H14 qizdirildi. Endi metandan bitti yuqori bo'lgan vakil C2 H6 hosil bo'ldi. Plus demak, biz 6 dan 2 ni ayirib tashlasak C4 qoldi. C4 H8. Keyingisi C6 H14 qizdirildi. Natijada C3 H8 hosil bo'ldi. Plus 6 dan 3 ni ketsa C3 qoldi. C3 H6. Keyingisi C6 H14 hosil bo'ldi. C4 H10 C2 H4. Shu yerda to'xtaydi. E'tibor beringlar. Cracking yozayotganingizda oxirgi mahsulot etilen bo'lishi kerak. Etilen. Etilen oxirgi mahsulot. Shu bilan tugash kerak. Eng birinchi mahsulot bu metan, to'g'rimi? Metan dastlabki mahsulot. Demak, qoida shu ekan, metandan boshlanadi va etilen bilan tugaydi. Jami shunda necha xil mahsulot hosil bo'ldi? Alkandan 1, 2, 3, 4 to'rt xil alkan va to'rt xil alken. Natijada umumiy mahsulotlar 8 xil bo'ldi. Savolda mahsulotlar xili so'raladi. Xo'p, bu termik krekingga misol bo'ldi. Menimcha tushunarli bo'ldi. Katalitik kreking termikdan biroz farq qiladi. Katalitik krekingda bir xil mahsulot hosil bo'ladi. Bir xil mahsulot tarmoqlangan mahsulot hosil bo'ladi. Bunda zanjir qisqarmaydi, balkim tarmoqlanadi xolos. Etilik, mana manaqa moddamiz bor edi. Sizlar butanni yaxshi bilasizlar. Demak, bu butanni alyuminiy xlorid ishtirokida krekinglansa tarmoqlangan holatga o'tib qoladi. Uni tarmoqlangan holati izobutan. Bu butan edi. Bundan izobutan olinmoqda. Bu katalitik krekingga misol bo'ldi. Xo'p, endi katalitik kreking va termik krekingdan kichik molekulali alkanlar olinmoqda. Bularni yoqilg'i sifatida ishlatiladi har ikkalasi ham. Eslab qolinglar. Katalitik kreking mahsuloti, ya'ni tarmoqlangan uglevodorod katalitik kreking mahsuloti sifatli bo'ladi. Sifatli detonatsiyaga chidamli bo'ladi. Ya'ni shu benzinda benzinni yonishidan hosil bo'ladigan issiqlik teng miqdorda o'sha motorga yetib boradi va mashinani motori xotirjam ishlaydi, ya'ni katta energiya ajralib chiqmasdan, balki bir me'yorda ajralgan energiyani to'g'ri taqsimlab, mashina yurishi yaxshi bo'ladi. Detonatsiyaga uchrashmaslik bu moddani yonish tezligiga bog'liq bo'ladi. Etilik bizda mana manaqa mahsulot bo'lsa, bunaqa mahsulot bo'lsa, ya'ni birlamchi uglerodlar bu yerda ikkita, to'g'rimi? Ikkita. İkita tarafdan baravar yonish boshlanadi-da, bu mahsulotimiz tezda yonib tugaydi. Natijada katta energiya ajralib chiqadi. Katta energiya. Va bu narsa detonatsiyaga sabab bo'ladi. Detonatsiyaga sabab bo'ladi. O'sha mashina siltab yuradi o'shanda. Biz katalitik krekingda olgan mahsulotimizda birlamchi uglerodli soni ko'p bo'lsa, misol uchun mana hamma modda olaylik-a. Bu yerda 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta birlamchi uglerod bor. Her bittasi sekin yonishi boshlaydi. Yonganda kam energiya ajraladi.
Ve bu energiyani motor o'zi sarflab, mashinani yurishiga sarflaganda detonatsiya bo'lmaydi. Demek nisbatan kamroq energiya. Nisbatan kamroq energiya. Lekin uzoq vaqt yonadi bu. Uzoq vaqt yonadi. Va bu bizaga kerak natija. Natijada detonatsiya bo'lmaydi. Shuning uchun ham biz tarmoqlangan uglerodlarni olishga intilamiz, ya'ni katalitik krekingga intilamiz. Chunki bizga sifatli benzin kerak. Benzin kolonkalarga kirgan bo'lsanglar, hammangiz ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Misol uchun A80, I91, 93 degan markadagi benzinlarni, to'g'rimi? Bu nima degani o'zi desa, bu degani mana hozir men yozgan moddamiz bor-ku. Demak, 2233 tetrametil butan degan modda. Bu moddaning ikkinchi nomi izooktan deyiladi. İzooktan. O'sha izooktanni miqdoriy ulushiga qarab turib, o'sha benzinni markasi belgilanadi. Misol uchun A80da izooktan 80%. Misol AI91 markali benzinda shu izooktandan 91% bor degan ma'noda shunaqa nomlar keltirib chiqarilgan. Bu endi ma'lumot sifatida sizlarga aytildi. Xullas, bu test savollarida kelganligi uchun aytib ketamiz. Sizlarga asosiy bu yerda tushunish kerak bo'ladigan narsa shu. Termikda, demak, parchalanarkan, alkan bilan alken hosil bo'larkan, zanjir sekin qisqarib borarkan bu yerda. Katalitik krekingda zanjir qisqarmas ekan, balki uni tarmoqlangan holatiga o'tkazilishi yuzaga kelar ekan. Xo'p, kengroq turimiz. Yani kimyoviy hosillardan keyingisi galogenlash. Adashmasam bu 3-chi tartib raqamli kelyapti. Xo'p, galogenlash nima bo'ladi? Alkanlar yorug'lik nuri ta'sirida xlor bilan reaksiyaga kirishadi. Endi faqat xlor emas, balki brom bilan ham bo'lishi mumkin, faqat gaz holatida bo'lishi kerak bo'ladi. Xo'p, aytaylik metanni olaylik. Metan xlor bilan ta'sirlashsa quyosh nuri ta'sirida HNU yorug'lik nuri deyiladi. Yoki quyosh nuri, farqi yo'q. Bular nima bo'ladi? Xlor vodorodni o'rnini egallaydi. Ya'ni CH3 bitta vodorod ketdi, o'rniga bitta xlor qo'shildi. O'shanda mana bu bitta xlor qolib ketdi, bitta vodorod bilan qo'shilganda H xlor hosil bo'ldi. Mana bu birinchi bosqichda yuzaga keladigan jarayon bo'ldi. Bu moddamizning nomi metil xlor rid. Metil xlorid ekan. Metil xlorid yana xlorlanishi mumkinmi? Albatta mumkin. Unga yana xlor qo'shadigan bo'lsak, quyosh nuri ta'sirida ketyapti hamma jarayonlarimiz. Yana bitta vodorod almashadi. CH3 da endi CH2 ga aylanib qoladi. Xlordan bitta edi, xlordan endi ikkita bo'lib qoladi, plus H xlor. Endi bu moddaning nomi metilen xlorid deyiladi. Metilen xlorid. 3-chi bosqich ham bor bunda. CH2 xlor 2 bo'shdik xlorni HNU ta'sirida bo'ldi. Endi vodoroddan bitta qoladi. CH xlor 3, xlordan 3ta bo'ldi. Bitta qo'shilgandan keyin plus H xlor. Bu moddaning nomini xloroform deyiladi. Xloroform. Buxlatuvchi modda sifatida ishlatiladi. Oldin ishlatilgan, hozir amaliy ahamiyati yo'q. Shunaqa oldin ishlatilganligini hozirgi kunda buni o'rniga yangi bosqichlar chiqib ketgan. Hozir deyarli ishlatilmaydi. Va oxirgi 4-chi bosqich CH xlor 3 plus xlor 2. Natijada oxirgi vodorod ham chiqib ketadi, S xlor 4 bo'lib qoladi va H xlor hosil bo'ldi. Bu oxirgi mahsulotimizani uglerod tor xlorid deyiladi. Uglerod tor xlorid bu molekulyar massasi og'ir bo'lgan modda, og'ir bo'lgan gaz bo'lganligi uchun buni o't o'chirishda ishlatiladigan modda hisoblanadi. Ya'ni turli xil yong'inlarda ishlatiladigan modda ekan. Mana ko'ryapsizlar, bu yerda vodorodli soniga qarab turib, necha bosqichda xlor
borishini aytish mumkin. Misol uchun metanda vodorod 4 tami, demak buni xlorlash uchun 4 ta bosqich reaksiya kerak ekan. Mana 4 ta bosqichni biz sizlar bilan yozib chiqdik. Endi savolda so'rab qolinishi mumkin, C2H6 ni to'liq xlorlash uchun necha mol xlor kerak? Oddiy savol. Vodorod soniga qaraysizlar, vodorod 6 tami, demak bizga 6 ta xlor kerak. 6 ta bosqichda boradi degan ma'noda. Hop. Bu galogenlash bo'ldi. Keyingi xossasi 4-tinchisi. 4-tinchisi de gidrogenlash. Degidrogenlash bu vodorodni chiqarib yuborish yuqori temperatura ta'sirida. Hop. Bunga qator reaksiyalar bor. Birinchisi etilen hosil bo'lishi etandan. CH3 CH3 strukturasini yozdim. Etan bu. Buni yuqori haroratda qizdirilsa etilenga aylanib qolar ekan. Va bundan bitta vodorod ajralib chiqadi. Bu yerda aniq gradus yo'q, shuning uchun ham men kitobda berilmaganligi uchun men ham indamayman. Lekin mana mana moddaniki aniq bor. Metanni 1500 gradusda qizdirilsa bu yerda mahsulot sal boshqacharoq bo'lar ekan. Bu yerda C2H2 bu atsetilen yoki da etin. Buni keyingi sinflarda o'tamiz va vodorod hosil bo'lar ekan. Sıra 3 koydum. Tenginleştiriş maksadı. Bu da uglerottan 2 bölgelik için mantıklı 2 koyalımız. Şu anda bu da 8 de vardır. Mantıklı 2 de bulan mantıklı 6 de tenginleştirdi şu anda. Bana degidrogenlash reaksiyası demek ki 2 tane reaksiyonu bizi bilse yetedi. Kogan malumatlarını yani kitaplardan özüyle okup yani toldurup olasılıp kısaca yönelik verildi. Çünkü ben dersimiz yani sağ olaydı sonra şeyle mümkün.